Well, as we know, Uzbekistan is now looking towards tourism as one of its key strategies. Ma'lum ki O'zbekiston hozir turizmga o'z iqtisodini rivojlantiradigan eng muhim sohalardan biri sifatida qaramoqda. Prezident buni aniq-taniq aytdi. Har qanday to'siq g'omning olib tashlanishi har doim ijobiy voqelik. Viza esa ana shu to'siqlardan biri edi. Avval Markaziy Osiyoga bormoqchi bo'lgan turistlar doimo mintaqaning qaysi davlatiga borsam ekan deb o'ylashar edi va ular qaysi biriga oson borish deb aytishar edi. Bunday odamlarni bilaman. Ular Buyuk Ipak yo'lida joylashgan mintaqaga borsak deb aytishardida, keyin Qirg'izistonga borish osonroq ekan, viza muammosi yo'q deb bildirishar edi. Shunday ekan, mana endi viza to'sig'ining O'zbekistonda ham olib tashlanishi ijobiy holat. Ustiga ustak bu mamlakatning taraqqiyotiga qaratilgan bir strategik qadam. Biz o'tgan oktyabr-noyabr oylarida O'zbekistonda xizmat safarida bo'ldik. O'shanda O'zbekiston turizm sohasini rivojlantirish maqsadida juda ko'p ishlar qilayotganini ko'rdik. Afrosiyob tezyurar poyezdi qatnovi yo'lga qo'yilishi ham bunga bir misol. Buxoroda bo'lganimizda esa yangi mehmonxonalar, yangi infratuzilmaga guvoh bo'ldik. Odamlarga yordam berayotgan maxsus militsiya xodimlarini ko'rdik. Ammo hozir O'zbekistonning tashqi dunyodagi imijini o'zgartirish uchun ko'p ishlarga qo'l urilyapti. Deylik, o'tgan yili britaniyalik eng mashhur aktrisalardan biri Jonna Lamli O'zbekistonga bordi. Tasavvur qiling, Britaniyada odamlar eng yaxshi ko'rgan bir inson O'zbekistonga bordi-da, masjid, maqbara, metrolarni ko'rsatdi. U joylarning qanchalik ajoyib ekanini namoyish qildi. So'zsiz bu katta voqelik. Bundan tashqari Britaniyada Saga deb nomlanuvchi sayyohlik shirkati bor. Ular yoshi 50dan oshgan insonlarga xizmat ko'rsatadi. Hozir bu kompaniya o'z mijozlariga O'zbekiston borishga arziydigan eng zo'r davlatlardan biri deb aytmoqda. Bundan tashqari Lonely Planet nashriyot uyi ham O'zbekiston nafaqat 1000 yillik tarixiga ega bir davlat, balki borish uchun eng xavfsiz joylardan biri deb aytmoqda. Va endi viza tizimida yengillik yaratilishi O'zbekiston uchun haqiqatan ham ijobiy voqelik bo'ladi. Well, I can only tell you about my experience. Bu savolingizga faqat o'z tajribamdan kelib chiqib javob bersam, lekin mening tajribam boshqa turistlarnikidan farqli. O'zbekistonga safarimiz bir guruh jurnalistlar uchun tashkillashtirilgan edi. Biz odatiy turistlar boradigan joylarda bo'ldik, lekin shunda ham u yerda turistlar bilan suhbatlashganimizda barchasi mamnunligini ko'rdik. Hech bir xorijlik turist O'zbekistonda muammoga to'qnash kelganini aytmadi. Ularga ko'ra O'zbekistonga kelishdan avval militsiya bilan biron muammo chiqarmikin degan xavotirlari bo'lgan. Keyin rasman nikohda bo'lmaganlar mehmonxonalarga qo'yilmasa nima qilamiz deb ham xavotirga tushishgan. Lekin mana O'zbekiston prezidentining yangi farmoni bu to'siqlarni ham olib tashlaydi. Hammasi yaxshi. Biroq boshqa tomondan O'zbekistonda inson huquqlari bilan bog'liq vaziyat tez-tez matbuot nigohiga tushib kelgan. Ayrim insonlar esa safar qilishdan oldin o'sha mamlakat bilan qiziqib ko'rishadi. Inson huquqlarini toptab kelgan mamlakat hukumatini moliyalashim kerakmi, yo'qmi deb o'zlariga savol berishadi. Biroq O'zbekistonda bo'lganimizda bizga hukumat mulozimlari bilan ham suhbatlashishga izin berildi. Va bu avval kamdan kam sodir bo'lar edi. So'zsiz O'zbekistonda o'zgarishlar yuz bermoqda. Agar o'zbeklarning o'z ta'birisha aytadigan bo'lsak, O'zbekistonga o'tgan 20-25 yil emas, balki so'nggi 2 yildan kelib chiqib baho berish zarur. In itself, no, but it is part of a range of. Agar faqat farmonning o'zini oladigan bo'lsak, yo'q. Bu xorijlik turistlarni jalb qilish uchun O'zbekistonda qo'l urilgan qator qonuniy va amaliy qadamlarning bir qismi. Endi amaliy ishga ko'chish kerak. Reklamalar qilinishi, dasturlar uyushtirilishi lozim. Biroq odamlar qaytib kelgach, juda oson ekan, viza yo'q, o'zgarishlar bo'lyapti, to'lovlarni bank kartochkalaridan amalga oshirish mumkin deb aytsa, O'zbekiston uchun juda foydali bo'ladi. Bular mayda narsa, lekin osonlik bilan hal qilish mumkin bo'lgan bir amaliy ishlardir. O'zimiz ham O'zbekistonda bo'lganimizda to'lov uchun bank kartochkasidan foydalana olmadik va juda qiynaldik. Katta summadagi pulni selofan xaltada o'zim bilan ko'tarib yurdim. Bunday holatda g'arblik sayyoh o'zini xavfsiz his qilmaydi. Biz hamma narsani bank kartochkasi bilan to'lashga o'rganib qolganmiz.
اگر سیاح کلیب هیچ هم قینل مالی خفزی کن خام منرسه یخش تشکیلش ترلگن آقات لاره زور تاریخ و جایلشونه منطقه دیگه باشقه دارت لرمن تقصیل بول مدیب گپرشسه بلنین برچه اسه اوزبیکستان حقیده ایجابی تصاور اویغتاده سوزسیز اوزبیکستان اوتکن چارک اصردن میراس قالگن ایمیجنه یخشلش چون خاله یعنی کوب اشقلشه کرک بو جبخه ده قطار توسقلرن آلب تشلش ولده توغره اش قلیبده I would absolutely love to go back to Uzbekistan. One reason is that while we were there, we were working full time. Shaksiz, O'zbekistonga yana qayta borishni juda istayman. Avvalo o'tgan yil borganimizda butunlay ish bilan band bo'ldim. Borib ko'rishni istagan joylarim ko'p edi, lekin tili jamoaning bir qismi emasmanmi? Bir joyni uzoq vaqt tasvirga olib, vaqt ketkazdik. Masalan, o'tgan yil Xivaga bora olmadim. Urgutda esa ob-havo yomon bo'ldi. Juda go'zal ekan shubhasiz, lekin ko'ngildagidek aylana olmadim. Xullas, hali ko'rmagan joylarim bir talay. Ammo men odatiy turist emasman. Rossiya va sobiq Sovet ittifoqi bo'yicha mutaxassisman. Shu yo'nalishda ta'lim olganman. O'zbekiston haqida ham avvaldan bilaman. O'zbekiston har doim menga mo'jizakor bo'lib tuyulgan. O'tgan yil esa olgan suratlarimni ijtimoiy muloqot tarmoqlarida bo'lishganimda do'stlarim rosa qiziqib qolishdi. Bu yer qayer? O'zbekiston haqida eshitganmiz. Borat gapiradigan mamlakatmi? Qayerda joylashgan? Nimasi bilan mashhur deb so'rashdi. Keyin O'zbekiston haqida yaxshi gaplarni eshitishgach, o'qib, o'rganib, uning Buyuk Ipak yo'lida joylashganidan xabar topdilar. Ovqatlari zo'r ekan, qadimiy tarixi boy ekan deb aytishdi. Bularning barchasi ularda O'zbekiston haqida yaxshi tasavvurlar paydo qildi va bir kuni O'zbekistonga safar qilamiz deb aytdilar. Worst, there wasn't one worst thing. The worst thing is that we had to work. Tilga oladigan hech bir yomon jihati yo'q. Eng yomoni faqat ishladik. Ixtiyorimizda ko'proq vaqt bo'lganida qani edi. Lekin shunda ham bu safarimni qadrlayman, chunki eng zo'r joylarni ko'rsatishdi. Ishlashimiz oson kechdi. Bizga juda yaxshi munosabatda bo'ldilar. Agar hamma ham men kabi mana shunday taassurot bilan qaytib kelsa, bu juda ajoyib. Biroq nazarimda biz rostmana O'zbekistonni ko'ra olganimiz yo'q. Balki mana shunisi men uchun eng salbiy narsadir. Chunki hali hamon ko'nglimda haqiqiy O'zbekistonni o'zi ko'ra oldimmi yo'qmi degan savol turibdi. Oddiy odamlarning uyiga borishni istar edim. Har bir uyda ko'rkam bezatilgan mehmonxonalar borligini bilaman. Odamlar qanchalik mehmondo'stligidan ham xabardorman. O'zbeklarning kundalik hayoti tabir joiz bo'lsa haqiqiy hayotini ko'rishni istar edim. Sayohatimning eng zo'r jihatlariga kelsak, ular kam emas. Masalan, tarixni aytish mumkin. Yana men palovxo'rman. Palovni juda yaxshi ko'raman. Qarangki, omadimiz chopib Toshkentdagi palov markazida bo'ldik. Tasvirga oldik. Oshpaz bilan birga 400 kilolik guruch damladik. Ajoyib bo'ldi. Taassurotlarim juda yaxshi. Yana bir bor O'zbekistonga borib, lekin endi bu safar juda ham maza qilib, xuddi mana shu hissiyotlarni qaytadan yashashni istar edim. Hopefully be able to experience again at a more leisurely pace.